Jizzax, Usturishona, Qaliyatepa nomlari bir-birlariga chambarchas bog'liq. Usturishona hozirgi Jizzax viloyati dastlab 12-13 asrlarda Chingizxon tomonidan bosib olinadi. So'ngra Buyuk Ipak yo'li orqali o'z yurishlarini davom ettirib, tarixiy manbalarda yozilishicha xoinlarning gap-so'zlari bilan Chingizxon hozirgi Jizzax viloyatining Forish tumani orqali Buxoroga yurish boshlaydi. Chingizxon davrida bu hudud vayron etiladi. Jizzax 9-10 asrlarda Somoniylar, 11-13 asrlar boshida Qoraxoniylar, Xorazm shohlar davlati, 14-15 asrlarda Temuriylar davlati, 16-18 asr birinchi yarmida Buxoro xonligi, 18 asr ikkinchi yarmidan 1866 yilgacha Buxoro amirligiga tobe bo'lgan. Bu davrda Jizzax savdo karvonlari uchun asosiy ko'prik vazifasini o'tagan. Tarixiy manbalarda yozilishicha, Dizak atamasi ham dastlab 10-14 asrlar ma'lum joy va shahar nomi sifatida ishlatilgan. O'z davrida Dorul Saltanat Samarqandga asosiy xavf-xatar Jizzax orqali o'tishini aniq bilgan Sohibqiron Amir Temur 14 asr so'nggi choragidan boshlab Jizzax shahri harbiy qudratini oshirishga e'tibor qaratgan. 1866 yil oktyabr oyida Jizzax istilosi paytida Orda Rossiya qo'shinlari tomonidan vayron etiladi. 1973 yil 28 dekabrda Jizzax viloyati tashkil etiladi. O'ziga xos geografik joylashuviga ega bu hudud o'zining tarixiy va maftunkor tabiati bilan boshqa shaharlardan ajralib turadi. Jizzax dovonidan pastlikdagi tog'ning qoq beli xuddi kesilib, keng va ravon yo'l solingandek. Bu yerdan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M39 avtomobil yo'lidan kuniga 30-35 mingta transport vositalari harakatlanadi. Moziyga qaytib ish ko'rish xayrlik deb yozgan edi Abdulla Qodiriy o'zining o'tgan kunlar romanida. Biz ham yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda o'zining munosib hissalarini qo'shayotgan xodimlar xizmatini yanada takomillashtirish maqsadida bunyod etilgan yangi bino haqida so'z yuritishdan oldin uning tarixiga bir nazar tashlasak. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi ma'muriy binosining dastlabki qurilishi ikki davrda bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. 1974 yil 5 yanvarda Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasining birinchi rahbari general-mayor Yorilla Norbekov zimmasiga yuklatiladi. 1974 yilning yoz oylarida yo'l harakat xavfsizligi binosi va qo'shimcha binolar qurilishi boshlanadi. Kuzga kelib barcha binolar hashar yo'li bilan bitkazilgan. Mamlakatimiz rahbarining ichki ishlar organlari tizimiga bo'lgan e'tibori natijasida tizimda keng qamrovli islohotlar amalga oshirilib, xususan ichki ishlar organlari zamonaviy texnika bilan ta'minlangan, mobil va ixcham tizimga aylanib bormoqda. Jumladan 2021 yil Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ma'muriy binosi o'rniga qiymati 12 milliard 550 million so'm bo'lgan yangi ma'muriy bino qurilib, bugungi kunda foydalanishga topshirilgan. Mazkur binoning birinchi qavati boshqarmaning yuragi hisoblangan navbatchilik qismi, situatsion markaz, fuqarolarga xizmat ko'rsatuvchi ma'muriy amaliyot bo'limidan iborat. Bino ikkinchi qavatida fuqarolar bilan o'zaro axborot almashuvchi axborot guruhi, tashkiliy bo'lim, texnik nazorat bo'limi, axborot texnologiyalari guruhi. Mazkur bino 3-chi qavatda yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati, yo'l patrul xizmati faoliyatini tashkil etish guruhi hamda ta'lim muassasalari bilan hamkorlik qilish guruhi xonalari joy egallagan. Binoning 4-chi qavatda qidiruv surishtiruv bo'limi, yo'l infratuzilmalarini nazorat qilish bo'limi, moliya va moddiy texnik ta'minoti bo'limi, maxsus komissiya faoliyatini tashkil etish guruhlari. Shuningdek, binoning 5-chi qavatda kadrlar bilan ta'minlash guruhi joylashgan. Xodimlarni doimiy tarzda o'qitib, malakasini oshirib borish hozirgi kunning asosiy vazifasi. Xodim ma'naviy-ma'rifiy jihatdan mukammal bilimga ega bo'lishi, keng ko'lamdagi islohotlarni bilishi, fuqarolar murojaatlariga tezda yechim topishi muhim vazifalardan biri. Shu maqsadda ma'naviyat va ma'rifat zali ham tashkil etildi. Ushbu qavatda yo'l patrul xizmat xodimlarining ma'naviy bilimini yanada oshirish maqsadida mo'jazgina kutubxona hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tarixidan hikoya qiluvchi muzey o'rin olgan.
Shuningdek, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi fuqarolarning murojaatlarini qabul qilish uchun maxsus xona, xotira maydoni, saf maydoni, xizmat avtomashinalarini saqlash joyi, futbol maydonchasi, sport zal, oshxona, bir so'z bilan aytganda xodimlarning xizmatini samarali tashkil etish uchun qulay shart-sharoitga ega zamonaviy bino qad rostlagan.